milliy qadriyatlarimiz milliy kola bilan ramazon muborak quvonchli onlardir mohi ramazon milter tilagimiz bo'ling sog' omon asl baraka mehnatsevar xalqimiz uchunboaz ko'rsatuvimiz homiylari milliy kola savdo belgisi milter savdo belgisi va asl baraka savdo belgilariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz bismillahi rohmanir rohim assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh aziz tele tomoshabinlar ko'rib turgan ko'rsatuvingiz ramazon suhbatlari loyihasi bugungi suhbatni qilib berish uchun yakka saroy jome masjidida imom hatibi salohiddin domla tashrif qilganlar ustoz xush kelibsiz a bo'ling ustoz ramazon oyi yana bir bor sizga ham barcha yurtdoshlarimizga ham muborak bo'lsin alhamdulillah bundan oldingi ko'rsatuvlar ayniqsa ramazon qur'on oyi degan ma'nodagi suhbatingiz juda judayam bir go'zal bo'ldi buning uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz bu yurtdagi xayr <laughs> baraka yaxshiliklarga yarashadigan yana ham insonni yurtdoshlarimizni kayfiyatiga kayfiyat ruhiyatiga ruhiyat shukronalik ruhini uyg'otadigan bir <laughs> yaxshi suhbat bo'ldi inshaalloh endi bugun ham sizga bir iltimosimiz bo'ladi bu ham bo'lsa barcha amallarni asosi hisoblangan ixlos mavzusida bir suhbat qilib bersangiz bismillahir rohmanir rohim alihi va ashabihi ajmain assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar yuqorida birodarimiz ta'kidlaganlaridek barchalarimizga ta alloh taolo bu muborak kunlarda ojizlikda tutayotgan ro'zalarimiz qilayotgan saxovatlarimiz barcha xayrlik amallarimizni dargohida o'zi husni qabul aylasin darhaqiqat ixlos inson uchun eng muhim narsalardan bittasi chunki ixlos o'zi nima deyilsa ixlos insonlarni mo'min musulmonlarni amallarida katta bo'lsin kichik bo'lsin bir xayrli ishni qilmoqchi bo'lsa ham yoki bir gunohi masiyatdan tiyilmoqchi bo'lsa ham o'sha ixlosi bo'lsa u samimiy bo'ladi ya'ni u xayrlik amal ixlos bilan bajariladigan bo'lsa uni olloh dargohida qabul qiladi agar bu ixlosga o'rniga uni ziddi bo'lgan xo'ja ko'rsunlik kimdir eshitsin kimdir bilsin kimdir gapirsin deydigan narsalar bo'lsa bu amal faqatgina uni qilgan harakati xarajati bo'ladi unda savob bo'lmay qoladi <imdiliyor> ulamolarimiz ixlosga ta'rif berar ekanlar turli xil tarifni beradilar eng oddiy qilib ta'rif beradigan bo'lsa ixlos shuki deydilar inson gunohini qilganda odatda yashiradi deydi bir gunoh ishni qilib qo'ysa inson u gunohini oshkora qilmaydi yashiradi ixlos deydilar savobini yashirishlik deydilar <laughs> amallardagi savobini xuddi gunohni yashirgani kabi yaxshi amallarini savobini yashirish ya'ni xo'ja ko'rsilikdan qochish odamlar bilsin odamlar ko'rsin odamlar gapirsin degan amallardan qochish ixlos bo'ladi alloh taolo o'zi kalomi sharifida bizni amallarimizni ixlosli bo'lishlikka buyur amallarimizdagi ixlosni ulamolarimiz ta'rif berar ekanlar bizga oddiyroq yo'l bilan yana tushuntiradi oddiyroq yo'l bilan deganimiz ixlos deydilar mana masjidlarimizda ko'ramiz juda katta qandillar osiladi shu hmm. qandillarni yuzlab chiroqlari bo'ladi unda katta qandilda yuzlab chiroqlari bilan oddiy holatda tursa kimga foydasi bor nima foydasi hmm. bor chiroy berishi mumkin lekin undan asl manfaat bo'lmaydi bu bunda qachoniki o'sha chiroqlarga yoki o'sha osilgan qandilga tok ekan u keyin manfaat berishni boshlaydi ulamolarimiz hmm. amallardagi ixlosni o'sha tokka o'xshatadi hmm. elektr toki ke, kelganda chiroqlar yorishib yorug'lik bergan kabi ziyo bergani kabi amallarda ham ixlos bo'lsa o'sha amal foyda beradi bo'lmasa faqat ko'rinishi unda juda go'zal tarif bo'libdi alloh taolo o'zini kalomi sharifida <laughs> ham bizlarni amallarimizda ixlosli bo'lishlikka buyuradi mana yani shunday oyati karimalardan biri alloh taolo aytadiki astzya'ni alloh taolo aytadiki ey muhammad sallallohu alayhi vasallam albatta biz sizga bu kitobni haqiqatdan nozil qildik bas siz ollohga dinni unga xolis qilgan holatda amal qiling deydi ya'ni shirkdan xolis bo'lishlik kerak bo'laran payg'ambarimiz sollallohu alayhi <esi> vasallam sahobalarga qarata aytgan ekanlarki meni qo'rqitadigan narsa endi katta shirkka ketib qolishligingiz emas balki kichik shirkka ketib qolishingizdan qo'rqaman degan kichik shirk nima deb so'rashganda bu riyo degan ekan ya'ni odamlar ko'rsin odamlar bilsin odamlar o'sha narsani qilsin degan narsa bo'lar chu ulamolarimiz aytadilarki inson amal qilarkan oddiy u amali kichkina amal bo'lishligi mumkin kichkina amal bo'lsa ham bitta maqsad bo'lishligi kerak edi allohni roziligini topish payg'ambarimiz e, sollallohu alayhi vasallamni hadislari keladi bu hadis sharifni abu hurayra roziyallohu anhu rivoyat qilib keltiradilar abu hurayra roziyallohu anhu shu hadis sharifni aytarekanlar hadisni boshladilar hushlaridan ketdilar hmm. o'zlariga keltirishdi yana boshladilar yana hushidan ketdilar uchinchi marta ham boshlab shulardan ketdilarda keyin o'zlarini o'nglab olib hadisni boshladilar alloh taolo qiyomat kunida uch toifani taroziga olib keladi uch toifani taroziga olib keladi birinchisi dedilar olim ded ikkinchisi shahid dedilar uchinchisi boy dedilar agar e'tibor beradigan bo'lsak bu uchala insonni qiladigan ishini uncha muncha odam qilolmaydi lekin uchalasini olib kelar ekan olimni olimga olloh taolo so'rar ekan unga bergan ne'matlarni eslatib senga qanday ne'mat berdim bu bilan qanday foydalanding desa olim kishi aytar aytarekanki sani diningni o'rgandim insonlarga o'rgatdim ilm o'qidim o'rgandim o'rgatdim der ekan shunda Ta alloh taolo aytar aytarekanki sen buni meni insonlar olim deb aytsin deb qilding mani rizoligim bo'lgani yo'q ekan ikkinchisi shahidga kelar ekan mani unga ham ne'matlarni eslatilganda u ham aytar aytarekanki sani yo'lingda molimni jonimni tikdim sani yo'lingda shahid bo'ldim deganda yo'q odamlar e, men vafot qilsam meni shahid deb aytishsin deb niyat qildin hmm. bu amalingda foyda yo'q hmm. uchinchisini aytar ekanlarki boyni olib kelar ekan san nima qilding men uchun deganda sani yo'lingda infoq qildim muhtoj qiynalgan insonlarga yordam qildim deganda sani rizoliging uchun qildim deganda alloh taolo yo'q derkan san odamlar bu saxiy boy ekan deb aytsin deb qid nima uchun alloh taolo bu javoblarni qilyapti chunki olloh bizni qalbimizdan kechayotgan hissiyotni ham de. biladida biz nima niyatda qilayotganimizni olloh bilib turadi endi qarangki mana shu uchta ishni qilishlik uchun qancha mashaqqat kerak qancha mehnat kerak qancha unga ilm izlangan yani dunyo topgan yo shu shahid bo'lgan lekin shu amallari qiyomat kunida foyda bermay qoladi birgina nima bilan niyat bilan niyatda xolislik bo'lmaganligi uchun shuning uchun ulamolarimiz aytadilarki inson katta amal bo'lsin kichik amal bo'lsin niyatida faqat xolislik bo'lishi kerak ollohni roziligi uchun bir inson qarzga botib qoldi juda katta qarzga qarzga botib qolgan inson ahli ilmlarga murojaat qilishdi ahli ilmlar unga kerakli nasihatni maslahatni bir berdilarda birlari aytdiki siz ko'proq istig'for ayting haligi inson istig'forni shu qadar ko'p aytdiki hattoki bir kunda min yetmish ming marta istig'for aytdi yetmish ming marta istig'forni yetmish ming martaga chiqarib aytar aytarkan lekin natija bo'lmayapti qarzdan qutulolmayapti olmayapti shunda haligi ahli ilmni oldiga borib siz shunaqa ko'paytiring alloh taolo mushkulinizni oson qiladi degansiz menga shunaqa yo'lni o'rgatganingiz men bir kunda yetmish ming martaga chiqardim endi bu yetmish ming marta ham juda katta sonda endi bir insonni bir kunlik mehnati shu yetmish ming martaga chiqardim lekin natija bo'lmayaptiku mana shuncha vaqt o'tdi natija bo'lmayaptiku desalar haligi ahli ilm inson u kishiga chiroyli tushuntirgan ekanlar siz yetmish ming marta olloh buyurgani uchun ayting edi qarzdan qutulish uchun aytmanged hmm. istig'forni yetmish ming marta aytganda olloh rizosi uchun olloh buyurgani uchun ayting edi olloh taolodan o'zi holizni olloh bilib turguvchi zot o'zi sizni hojatingizni chiqarib qo'yadi sizda niyat noto'g'ri bo'lgan shuncha qancha ko'p istig'for aytsam qarzimdan qutularkanman degan dunyo g'arazi bo'lgan shuning uchun bu amallaringiz foyda bermay qoldi degan demak biz ham mana yani shunday ko'p ko'p amal qilishimiz mumkin lekin ixlosimiz unga yetarli bo'lmasa bu, bu amallarimizdan foyda bermay qo'yarekan ulamolarimizdan shahiq e, ibn ibrohim rohimaulloh aytadilar e insonni amallaridagi ixlosni borligini belgisi bormi desa bu kishi uchta belgisi bor degan ekan amallarimizdagi ixlosi bo'layotganligini uchta belgisi bor ekan birinchisi shu amalni olloh taolo loyiq qilgani uchun alloh taolo o'sha amalni tavfiq bergani uchun qilayotganini bilsin degan hmm. ya'ni man o'zim shu ishni qilyapman o'zim qildim dema Ta alloh taolo shu amalni sizdan boshqaga ham qildirishi mumkin edi ammo sizga shuni tavfiq qildi shuni qilishlikni olloh o'zi loyiq ko'rdi demak buni menga bu amalni qildirishga e, loyiq qilgan zot ollohdir mehnat qilishi mumkin mashaqqat chekishi mumkin o'zim qildim dema olloh muvaffaq qilgani uchun qilding deyiladi hayotda misol qilib keltiradigan bo'lsak biz shuni bir misolini ko'rdik bir masjidda xizmat qilib turgan vaqtimizda masjidni atrofini devor bilan o'raydigan bo'ldik shunda ustalarimizga ma'lum bir mahsulotlar kerak bo'lib qoldida qori aka shu şu, shundan olib kelib bersangiz şey dedilar shunda ho'p dedi endi di masjidda bilasiz asosan homiylar hashar yo'lida bo'ladi bir mahallamizdagi Ki, boladimi, kişi, bir yigitga aytdimki mana shunaqa bir narsa kerak ekan imkoningiz bo'ladimi olib kelib bera olasizmi desam yo bo'ldi qori aka olib kelib beraman dedi keyin biz xotirjam qilib qo'ydik siz boshqa ishinglarni qilib turaveringlar bu kishi o'zlari olib kelib beradilar bir odam aytdimi olib kelib beradilar dedi bir kun o'tdi oradan haligi insondan darak bo'lmadi ikki kun o'tdi darak bo'lmadi uchinchi kuni ham darak bo'lmagandan keyin o'zimiz bozorga tushdik bozorda o'sha şey, mahsulotni keraklisini yonimizdagi mablag'ga yetarlisini oldik mablag'imiz qanchaga yetsa shunaqasini olib shu olib moshinaga orttirib turgan paytimizda sotuvchi inson so'rab qoldi buni qayerga olyapsizlar uygami dedi aytdimki yo'q o'zimizni uyimiz ollohni uyiga olyapmiz desam haligi yigit e, e bu masjidgami dedilar ha masjidga o'zi qancha kerak edi a shuncha kerak edi o'zi desam haligi ortib bo'lgan yukni tushirtirdilar u ortigani biz o'zi mablag'imizga yarasha sifatdagisini ham tanlaganmizda uni tushirtirdilarda eng yaxshi sifatdagisidan o'sha qancha miqdor kerak bo'lsa ortib jo'natib yuordilar shu joyda men o'zimga aytdimki ha olloh tavfiq bergan bu odamga ekan hmm. biz boshqaga iltimos qildik lekin nasiba boshqa odamniki bo'lib chiqdi hmm. demak biz bir xayr ishni qilmoqchi bo'lganimizda olloh nasib qilsa qilamiz o'shani olloh nasib qilmasa unga imkonimiz yetmasa ya'ni qilaman deganimiz bilan olloh nasib qilsa demak biz bir amalni qilyapmizmi olloh o'sha şey amalni nasib qilganligini his qilishimiz kerak e ikkinchisini aytadilarki shu amalni qilayotganimizda faqat alloh rizosi uchun hmm. bo'lishlik kerak alloh rizosidan boshqa narsani istamaslik kerak xo'ja ko'rsinlik ko'rsin bilsin degan narsalardan qochishlik kerak blara uchinchisi deydilar shu amalni qilganda deydilar mukofotini bu dunyoda kutmaslik kerak bir amalni qildik birovga yaxshilik qildik alloh rizosi uchun niyat qildik olloh tovfiq qilgani uchun deb qildik endi mukofotini bu dunyoda kutmaslik kerak ekan shu amalni ixlosli bo'lgani belgisi shu ekan bizda odatda bir insonga yaxshilik qilsak undan javob kutamiz mana shu ixlosimizni yo'qotib qo'yarkan undan hech bo'lmaganda rahmatni kutamiz albatta rahmatni aytishlik uni vazifasi minnatdorchilik bildirib qo'yishlik kerak bo'ladi lekin bu joyda berayotgan inson o'sha amalida hmm. mukofotni kutmaslig kerak ekan sahoba ikromlarni hayotiga o'rganadigan bo'lsak sahoba ikromlar zakot berishardi zakotni bir narsaga solib turib zakot oluvchini eshigini taqillatishardi eshikni orqasida turarekanlar eshikni katta ochiubormaslik uchun orqasida turardilar eshik ma'lum bir qiya ochilgandan keyin o'zini ko'rsatmasdan turib zakotini berardilar haligi zakot oluvchi kimsiz nega o'zingizni ko'rsatmayapsiz desa amalimdan ixlos ko'tarilib ketishidan qo'rqaman yana aytdilarki bugun sen mendan zakotni olyapsan kelajakda olloh meni muhtoj qilib qo'yib seni boy qilib qo'yib sendan yordam so'raydigan bo'lsam sen o'shani hmm. olloh rizosi uchun bermaysan yordamni balki shu odam menga yordam qilgan edi endi men ham yordam <laughs> qilmasam uyat bo'ladi degan ish bilan olloh rizosini ko'zlamasdan turib menga yordam qilgan bo'lasan o'shaning uchun sen ham ko'rma <laughs> meni men ham seni ko'rmayin <laughs> dean mana sahobalarni hayoti sahoba ikromlar ixlosda qanday bo'lganlar <laughs> sahoba ikromlar ixlosda amallarni yashirishgan bilishmagan hazrati umar roziyallohu anhu bilan hazrati abu bakr roziyallohu anhu sahob ish qilishlikda musobaqa qilishgan doim musobaqa qilishgan ekan hazrati abu bakr siddiq maxfiy qilar ekanlar ishlarini hazrati umar oshkoroq ko'proq oshkoro qilar ekanlar bir kuni hazrati umar o'zlariga o'yladilarki men ham shu abu bakr singari maxfiy qilaman ishimni deb o'sha shahardagi yashab turgan shahridagi bir chekkada bir ko'zi ojiz insonni topdilar borib uylarni yig'ishtirib uylarni tozalab kiyimlarini tozalab ovqatlarni toz pishirib oldiga qo'yib ketardilar bir kuni shundaqa ishlarni qilib uylarni tozalab kiyimlarni tozalab ovqatlarni pishirib yoniga qo'yib ketsalar haligi ko'zi ojiz odam sen abu bakr emasmisan deb so'radi deydi yo'q men umarman deb aytdilar deydi abu bakr o'zi boshqachada deb aytdi haligi ko'zi ojiz odam dedi shunda abu bakr nima ish qilardi desa sen shu qo'yib ketgan taomni yedirib ham ketardi degan degann shunda hazrati umar yig'lagan ekan hazrati abu bakrdan ilg'or bo'lolmas ekan hech kim degan shuning uchun ham payg'mbarimiz sallallohu alayhi vasallam insonlarni ichida eng yaxshi kim birinchi desa rasululloh sallallohu alayhi vasallam ikkinchisi kim desa abu bakr siddiq roziyallohu mana ular qanchalik maxfiy qilishgan sh biz ham amallarimizda maxfiylikni istashimiz kerak bo'ladi maxfiylik mana shunday insonni ulug' darajalarga erishtiradi islom tarixida hazrati umarni davrlarida islom diyori kengaydi fors diyorida tustar degan joyda hmm. bir voqea bo'ldi shunday voqea bo'ldiki bu ixlosni namunasi edi o'sha diyorni musulmonlar ishqol qilishlik uchun ya'ni musulmonlar o'sha diyorni olishlik uchun juda katta mehnat qilishdi qamal qilishdi olti oy qamal qilishdi lekin qal'aga kirishni imkoni bo'lmadi shunda hammalari qiynalgan holatda endi yeguliklar tugayapti o'zlari qiynalib ketgan mana shunday holatda turganlarida nima qilishlarini bilmay turganida bu qo'shinga said ibn abu vaqqos roziyallohu anhu qo'mondon bo'lganlar nima qilishlarini bilmay turganda bir inson yuziga niqob taqib kimligini tanitmasdan yuziga niqob taqib u kishini oldilariga kelgan ki ekan men qal'aga kirishlikni yo'lini topdim degan ekan de, nima edi qanaqa qilib topding desalar de aytgan ekanlarki yarim tunda meni o'sha janglarda foydalanadigan palaxmon toshi bo'lgan otishgan uzoq man, man, manzillarga o'shanaqaga qo'yib meni qal'ani ichiga otasizlar men sizlarga eshikni ochib beraman degan qarang endi bu yerdagi tavakkalni qarang hali u otganda qayerga tushadi joni omon qoladimi yo'qmi unisi nomadim lekin ixlosi muhabbatiga shu ishni qilinglar men sizlarga qal'ani ochib beraman yarim tunda o'sha aytgandek qilindi qal'ani eshiklarni ochib berdi u kishi va o'sha paytda musulmonlar juda qiynalib turgan holatda g'alaba qozondi juda katta manfaatlar keldi shunda o'ljalar bo'ldi saidbn abuaqos hammaga askarlarga tegishli mukofot o'laroq narsalar mukofotlarni işte. berishdi unda aytdilarki bizni bu jangda g'olib chiqishimizni asosi bo'lgan haligi niqobli shaxs bor topinglar shuni shu ham şu chetda qolmasin haqqini ulushini olsin dedilar qidirishdi işte, topolmadi bir kun qidirishdi hech kim topolmadi ikki kun qidirii hech kim topolmadi oxiri keyin qo'mondon amr qildiki shu kim bo'lsa bu ham buyuraman kelsin dedi endi qo'mondonni buyrug'iga itoatsizlik qilmaslik uchun bir inson keldi niqobli shaxsni e, men taniyman siz bilan uchrashmoqchi ekan faqat uchta sharti bor ekan o'sha shartiga ko'nsangiz ke kelar ekan nima shart dedilar ikkalanglarni o'rtaglardagi gap shu yerda qolar ekan boshqaga aytilmas ekan va u odamni bilganingizdan keyin nomi tarix kitoblariga ham yozilmasligi kerak ekan va kimligini xalifa umarga ham aytmas ekansiz agar shunga rozi bo'lsangiz kelar ekan mayli roziman qabul qildim kelsin desa o'sha odam meni degan shunda hazrati umar g'alaba bo'lganini eshitganlaridan keyin haligi g'alabani nishonasi o'laroq saidibavaqosni huzurlariga chaqirib qanday bo'ldi deb holatni so'raganlar qanday g'alaba qilding qiynalib turuvdingku deganda voqeani aytib berdilar kim o'sha niqobli shaxs ko'rdilarken said ibn abu avaqos kim o'sha niqobli shaxs dedilar yamiral mo'minin men va'da qildim uni nomini aytolmayman shunda hazrati umar qo'llarini duoga ochib ollohim qiyomat kunida meni o'sha niqobli shaxs bilan birga tiriltirgin deb duo qildi mana shu maqom qarang ularni mashaqqati mehnati hammasini nima uchun yashiryapti ixlos bo'lganligi uchun olloh rizosi uchun qilganligi uchun yashiryapti bo'lmasam o'sha inson tarixda agar nomi qoldirilganda tarixda eng katta ishni qilgan insonlardan bittasida lekin istamagan tarix kitoblariga kirgizmaysiz o'rtadagi suhbatni hech kimga aytmaysiz va hazrati umarga kimligimni aytmaysiz deb shart qo'ygan hazrati umar shunday zot qiyomatda o'sha inson bilan birga tiriltirgin deyapti nima uchun ixlosi uchun shuning uchun amallarimizda ixlos bo'lishligi insonni yuksak darajalarga ko'tararkan aksincha oakorsunlik riyokorlik bo'lsa unda amallar faqat surati qolar ekan uni og'irligi bo'lmas ekan ixlosni teskarisi bo'ladiriyo riyoni alomati nima desa endi bu yerda ixlosimizni ziyoda qilish uchun aytib qo'yishimiz kerak bo'ladi birinchisi degan ekanlar yolg'iz qolsa ibodati yalqov bo'ladi ulamolarimiz shuning uchun ham inson kimligini bilmoqchi bo'lsa yolg'iz qolganidagi holatni o'rgansin degan yolg'iz qolsa ibodatda yalqov bo'ladi ko'pchilikni ichiga kirsa g'ayratli bo'ladi mana shu riyoni belgisi degan ikkinchisini aytdilarki boshqalar bilan birga bo'lsa u amallarda g'ayratli bo'ladi peshqadam bo'ladi yolg'iz qolganda o'zi yalqov bo'ladi payg'ambar hmm. alayhissalom boshqa hadislarni o'rganadigan bo'lsak payg'ambar alayhissalom hadislarida keladi ittaqillaha qayerda bo'lsang ham ollohdan taqvo qil deganlar nega endi taqvo qil deb qo'ymadilar qayerda bo'lsang ham dedi endi odatda insonlarni ichida yurganimizda taqvodor bo'lamiz lekin yolg'iz qolganda ko'p masiyatlar ko'p xatolar yolg'iz qolganda bo'ladi shuning uchun ham inson amallardagi ixlos ko'proq yolg'iz qolganda bo'lishi kerak ekan ya'ni g'ayratni yolg'iz qolganda bo'lish kerak ibodatni g'ayratini yolg'iz qolganda ko'proq qilish kerak ollohdan qo'rqib yig'layaptimi iloji boricha odamlar ko'rmasin yolg'iz holatda yig'lasin ollohni zikrini qilyaptimi yashirsin ollohn yo'lida hayriy ehson qilyaptimi sahobalar kabi yashirib bersin ana shu ixlosini belgisi ekan uchinchisi deydilar riyoni alomatini uchinchisi agar insonlar bir amalni qilganda maqtab tursa qiladi hmm. maqtamasa to'xtatib qo'yadi Shuning uchun har bir inson amalimiz juda katta bo'lmasligi mumkin kichkina bo'lsa ham ixlosli bo'lishlikka harakat qilishlik kerak. ana shu ixlos bandani Allohning huzuriga borganda amallari tarozida og'ir kelar ekan. agar xo'ja ko'rsinlik riyokorlik odamlar bilsin odamlar ko'rsin deb qilinadigan bo'lsa qiyomatda u amallar yuziga ekan. u namoz bo'lsin ro'za bo'lsin yoki boshqa amallarimiz bo'lsin shuning uchun har birlarimiz amal qilar ekanmiz eng birinchisi ollohni roziligini istaishimiz kerak ekan ixlosda borligini belgisi shu edi ikkinchisi o'sha amalimizni yashirishimiz kerak ekan odamlardan ko'ra iloji boricha yashirishlik kerak kerakekan ana shunda o'sha amalimiz xudo taoloni huzuriga borganda bizga foyda beradigan amal bo'lar ekan alloh hammalarimizga bu borada o'zi himmat bersin ustoz tashakkur bu mavzuni ixlos mavzusini aslida bitta ko'rsatuv bilan batafsil yoritib bo'lmaydi albatta lekin mana shunday qisqa vaqt orasida juda judayam bir ajoyib holatda suhbat qilib berganingiz uchun ayniqsa misollar bilan salaf solihlar ulug'larni hayotidagi misollar voqeliklar bilan tushuntirib berganingiz uchun sizga minnatdorchiligimizni bildiramiz alloh taolo ilmingizni yanada ziyoda aylasin din hayr yurt xalq yo'lida de, qilayotgan xizmatlaringizni alloh taolo bardavom aylasin inshaalloh inshaalloh ustoz bu ko'rsatuv ixlos mavzusi keyingi boshqa ko'rsatuvlarimizda ham ma'no jihatidan davom etadi degan umidimiz bor niyatimiz bor aziz tomoshabinlar o'zingiz guvoh bo'ldingiz o'zingiz eshitdingiz oyatlar hadislar va salafi solihlarimizni ulug'larimizni hayotidagi misollarni endi eng muhim masala bu eshitganlarimizga amal qilishlik ana shu amal qilishlikni alloh taolo tafiqini sizu bizga barchamizga o'zi nasib aylasin eng ixlosli bandalar qatorida bo'lishligimizni alloh o'zi hammamizga nasib qilsin inshaalloh keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling deymiz va ko'rsatuvimiz so'ngida bu ko'rsatuvni inshaalloh xayrli ko'rsatuvni tashkil qilgan tashkilotchilarga rahbariyatga barcha barcha azizlarimizga minnatdorchiligimizni o'z rahmatimizni izhor qilamiz inshaalloh keyingi ramazon suhbati ko'rsatuvida ko'rishguncha xayr salomat bo'ling assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh ko'rsatuvimiz homiylari milliy kola savdo belgisi milter savdo belgisi va asl baraka savdo belgilariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz milliy qadriyatlarimiz milliy kola bilan ramazon muborak quvonchli onlardir mohi ramazon milter tilagimiz bo'ling sog' omon asl baraka mehnatsevar xalqimiz uchun